darsimizda Telegram botda bir inson yozgan ekan, 5 darsligida ham ko'rib chiqdim va ancha tushunarli va o'zini fikrlarini yozgan va shu yerda bir gap aytganki, ya'ni amaliyot ham qilib bering shu videolar kelib chiqib deganligi uchun biz bir video qilishga qaror qildik shu akamiz uchun, Jasurbek Ibrohimov uchun alohida. Agar siz ham fikrlaringizni yozib qoladigan bo'lsangiz, albatta inshaalloh sizlar uchun ham biron bir narsa qilamiz. Albatta men bularni ko'rib chiqaman, har bittasini o'qiyman ham o'zim. Bugungi mavzu xuddi shu amaliyot bo'ladi. Ya'ni Telegram bot uchun bitta ochib qo'ydim o'zim. Mana bunda Telegram bot bir qilib PostgreSQLda, buni ko'pchilik biladi. Agar yo'q bo'lsalar, men PostgreSQL qidirsalar, PostgreSQL desalar, o'zi chiqadi. Download qilib turib ko'rib olsanglar bo'lardi. Mana o'zingizlarga kerakli, MacBook bo'lsa MacBook, Windows bo'lsa Windows, Linux bo'lsa Linux. Bu haqida ham videolar juda ham ko'p YouTube'da. Shuning uchun men MacBookda o'zida nima qilganman, mana. Va login bilan parollar bilan shuni alohida eslab qolinglar. Mana shu holat bo'ldi. Telegram bot 1 deb ochdik nomi, tada bazamizni. Va schemes qismida esa bizda table bor. Table postoy mana ochib qo'yilgan, ko'rganingizdek postoy turibdi va shuni to'ldirishni boshlaymiz. Create table qilamiz. Biz users deb beramiz. Ya'ni bu faqat registratsiya uchun bo'ladi. Va bu yerda ko'rishingiz mumkin. Mana bunday holatda bo'ladi. Ya'ni mana start bosganda assalomu alaykum, ismingizni kiriting deydi. Ismini kirgizadi, telefon raqamini so'raymiz. Ikkovini olib turib va sizning ma'lumotlaringiz, ismingiz va telefon raqamingiz bo'ladi. Tasdiqlaganligi tasdiqlandi, saqlandi deydi. Ma'lumot saqlandi deb turib o'sha qolgan boshqa bir ma'lumotlarni bersalar bo'ladi. Misol uchun YouTube videolarmi yoki boshqa bir narsami yoki darsliklar bo'ladimi yoki o'quv markaziga ro'yxatdan o'tish bo'ladimi, o'quv markazi haqidagi video bilan farqi yo'q, nima haqida bo'lsa ham xuddi shu yerga qo'ysalar bo'laveradi. Biz endi bitta ochamiz, nima? Birinchi ID bo'ladi. Ya'ni ID ni serial beramiz, 1 2 3 4 5 shaklida keladi bu. Primary key, ya'ni takrorlanmas bo'lsin. Undan keyingisi bo'lsa, bizda userning ID'si bo'ladi. Shu joyga ham ahamiyat qaratinglar, ya'ni userning ID'si sifatida bo'ladi. Faqat buni esa biz berishimiz mumkin big init holatida. Primary key demaymiz, chunki sababi o'zi avtomatik primary key bo'ladi. Chunki Telegramda o'zi har doim takrorlanmas ID beradi hammaga. Va userning name bo'ladi. Buni esa biz varchar qilib qo'yishimiz ham mumkin yoki varchar deymiz, lekin bu charakter warning chiqadi va shu yerga aytishimiz kerak nechta. 8 ta deb qo'yamiz. Misol uchun, balki 80 tasida farqi yo'q. Va bu ham takrorlanmas bo'lsin. Undan keyin esa phone number bo'ladi. Phone number. Buni ham varchar qilamiz. Character warning, chunki plus bilan jo'natiladi bizga ko'pincha o'shaning uchun. Buni esa 12 ta qilamiz, chunki 12 tagacha saqlang. Bo'ldi, mana ko'rib oldik. Mana endi bizning proyektimizda mana shu proyektimizda men NVga qo'shimchalar yozib qo'ydim. Database, ya'ni Postgres, password deysiz, o'zingiz passwordingizni yozing, mana buni yozib qo'ying, ishlamaydi bo'lmasa. Localhost, editor yig'imishda name telegram bot 1 to'pato'g'ri. Va endi bizga kerak bo'ladigan fayllardan bittasi bu config fayl hisoblanadi. Configni ichida esa biz db.config.js ochamiz. Mana. Va qo'shimcha sifatida db.sql ham ochib qo'yamiz. SQL ni bilasizlar ko'pchiliklar, bu ham bitta alohida dasturlash tili. Bu bir osmondan tushgan til emas, o'zidan o'zi paydo bo'lib qolgan, bu ham dasturlash tili. Va bizga eng muhimi, men pg uстановка qilib qo'ydim. Uzr, mana pg. Buni install qilish uchun npm install dependencies pg qilsanglar bo'ldi. Xo'p. Bu bo'ldi. Endi boshladik configda. Const pull request pull down olamiz va modul qilamiz. Birinchi required.nv-config pass, ya'ni pass failimiz qilamiz. Bu pull endi aytyaptiki, bu o'zi bizdan, ya'ni kodium o'zi chiqarib beryapti. Username user, host, post, password, pass deyapti va db. Endi bizda e'tibor beringlar.
shu joyda mana buni bunday qilib qo'yib turamizda biz saqlagan env faylga o'tamiz. Qaraylik. Farqi nimada? User db to'g'rimi? To'g'ri. Host to'g'rimi? Tekshirasiz. Host to'g'ri. Name to'g'rimi? Name mana Telegram bot 1. Pass to'g'rimi? Yo'q. Password bizda password. Port editoriga 3 asosiy portda va bu tayyor. Bularni oldik. Endi mana bu yo'lda berganimiz qanaqadir xatolik kelib chiqmasligi uchun. Endi bizda bu xatolik kelib chiqishi aniq yozib o'tdi. // undan keyin env fayl. Chunki mana bu fayl ichidan ikkita chiqadi, keyin topadi. Yo'q desalar, o'chirib qo'ysalar ham bo'ladi. No, paka farqi yo'q. Xohlasalar o'chirib qo'yadi. Mana bunday qilib. O'zingizga qulayini qilaverasizlar. Bo'ldi, уже bu tayyor. Modulni shunchaki eksport qilib qo'yamiz xolos. Bo'ldi. db ga o'tib, xuddi shuni endi yozishimiz kerak. Nimasini yozamiz? Bu yerga SQL kodlarni yozamiz. Ya'ni table'da create qilamiz. Create table data base nomi nima edi? Telegram bot 1 edi. Keyin esa biz create table user qilamiz edi. Hop, aytayaptiki id bormi? Bor. Xuddi shunday seriali. Hop, bundan oldin esa userning idsi ham bor bizda. Beginning not now, varchar nechta edi? Albatta elikda. Chat id bormi? Yo'q. Bu bizga kerak emas. First name ham kerak emas. Yozilib ketdi, tab bosilib ketdi. Va phone number varchar 20 ta deyapti. Bizga 12 ta yetadi. O'zbekistonda bo'lganimcha, paka xalqaro qiladigan bo'lsalar 20 ta yoki undan ko'proq berib qo'ysalar ham bo'laveradi. Albatta bu sizlarni o'zingizlarning ehtiyojlariga qarab chiqadi. Xo'p, bu bo'ldi. O'zi xudo xolasa hech qanaqa kamchilik qolmadi. Userning idsi, username va phone number tayyor. Yozishimiz qolmadi. Endi modul ochishimiz kerak bitta. Modul istasalar bo'ladi yoki modul istab qo'yadi yoki modul istadik. Shuni yozamiz. Modul ist yozamiz. Papka ochiladi bu ham. Va uning ichiga esa biza user.modulus.js ochamiz. modul.js tayyor. Shu yerga endi biza kodlarimizni boshlaymiz. Nima yozishimizni ko'rib chiqamiz. Pulni chaqirib olamiz. Request config ichidagi db pool config. E'tibor berib qo'yinglar, chunki bu juda ham adashtirib qo'yishi mumkin, o'zi bilmagan holatda. Va pulni chaqirib olganimizdan keyin biz mana shu yerda modul nuqta export barabar class user va uni ichida esa konstruktor va uni ichida esa userning idsi, userning name va aytishimiz mumkin phone number. Shularni olamiz xolos. Bo'ldi. Mana bu holatda bo'ladi va thisning ularni to'g'rilab olamiz. This orqali mana shu holatda bo'ladi. Keyin save qilamiz. Asinxron holat yoziladi. Save. Bu o'zi avtomatik qilib beryapti bizga. Yo bizga ko'p kod yozmaymiz. Xotiraman, o'zingni qiynama deymiz. Const aytamizki, bizga pool bor. Shuning ichiga query yozganda va queryda mana shu narsani insert intro user, ya'ni user degan page'imiz bor, o'shani aytyapti. Va userning idsi, userning va phone number, value qiymatlari 1, 2, 3 3 ta qiymat kelishini aytyapti. This orqali mana shularni tasdiqlayapti xolos. Ko'rgan bo'lsanglar. Bunday bo'lsa, biza boshladik. Mana shu mana chiqarildi, lekin bitta narsa bor, bizda ma'lumotlar qaytarilishi yoki boshqa qilish uchun returning true qilamiz. Shu holatda qilsangiz bo'laveradi. Xo'p, nimadir neto bo'ldimi hozir? Hop, neto bo'lyapti mana bu.
const deganmiz u. Bizga const kerak emas u. Qonunga o'xshab yozib qo'yibmiz. Mana bu holat. Bo'ldi, yetadi. Boshqa hech vaqt qilmaymiz. Return qolib ketib qoldi. Turning to. Mana shu bo'ldi. Boshqa hech vaqt yozmaymiz. Yetadi. Xayr. Salom index. Bu yerda esa nima qilamiz? Birinchi navbatda const userni chaqirib qo'yamiz, chunki bizga kerak. Va qo'shimcha sifatida const user barobar mana bunda qilib olamiz. Va ketdik. Bot nuqta on text start bo'lsa va uning ichidan birinchi navbatda chatning const chatning id'sini olgan, ya'ni chatning id'sini olish kerak. Chat id va u esa mcg ning chatning id'siga teng bo'ladi va undan keyin esa const bizga userning id'sini olishimiz kerak va undan keyin esa botga salomlashsa bo'ladi. Ya'ni welcome to bot yoki assalomu alaykum o'zbekchasiga alaykum ismingizni kiriting desangiz bo'laveradi. Ya'ni ismini kirgizishni so'raymiz. Undan keyin esa bo'ldi, bu yoqqa hech vaqt yozmaymiz. Ishimiz tugadi. Endi har bitta kelayotgan botdagi messenjlarni tekshirib olishimiz kerak. Ya'ni bu yerga yozishimiz mumkin. Xabar kelganida, ya'ni nima qilish uchun? Ya'ni ismni saqlash uchun desak bo'ladi. Va endi davom etamiz. Botning nuqta on send message endi qayda? Nima uchun asinxron ishlatyapsan? Async awaitlar ishlatyapsan. Savol bo'lishi mumkin sizda. Yoki tushunmayotgan bo'lishingiz mumkin. Async bilan awaitning asosiy vazifasi bu yerda tashqi tomondan kelayotgan ma'lumotlarni kutish holatida ushlab turish uchun. Ya'ni qanaqa? Uzr. Ya'ni asinxron holati bu bizga bilamizki, ya'ni sinxronga nisbatan teskari ishlaydi, ya'ni kutish rejimida ishlaydi ko'p holat. Shuning sababdan tashqi tomondan kelayotgan ma'lumotlar bor bo'lsa-ki, async ishlataveradi. Asinxron ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Bu albatta shaxsiy fikrim. Agar xatolik gapirib qo'ygan bo'lsam, qanaqadir xato gapim bo'lsa, oldindan sorry, ikki qo'lim bilan sorry, kechirimlar sorry dedi. Shunaqa. Endi nima qilamiz? Bot send message qilib oldik. Xuddi shu, ya'ni chat id, userning id'sini olamiz. Endi name'ini-chi olsa bo'ladimi? Yo'q, kerak emas bo'ladi. Saqlab qo'yadi. Bu avtomatik saqlab, yo'q, bizga unaqa holat saqlash kerak emas. Biz oxirida saqlash so'raymiz. Endi shu joyda aytamizki, if agar qo'shimcha bo'lishi kerak, bu userning id'si mavjud bo'lmasa, shunchaki return qilib olgan. Ya'ni id bo'lmasa avtomatik bu yoqqa qanaqa bo'ladi? O'zag'iga o'tmaydi, taskga tushib ketmaydi. Agar endi if yozsangiz ham bo'laveradi, buni bilasizlar. Userning ichidagi username mavjud bo'lmasa, ya'ni yo'q bo'lib qolsa, birinchi navbatda o'shani to'g'rilaydi, ya'ni userning messengerini to'g'rilaydi. Va undan keyin esa aytish kerak bo'lgan narsa botga nuqta send message jo'natadi. Telefon raqamingizni kirgizing yoki yozishingiz mumkin. Sizning ismingizni qabul qildik. Nuqta, undan keyin telefon raqamingizni kirgizing. Qanaqadir emojilardan foydalansangiz bo'ladi. Endi botda nima qilamiz? Biz reply markupdan foydalanamiz, chunki o'rgangan narsamiz kerak. Reply markup, reply pastga sizcha markup 2 nuqta 2 tanaqa, undan keyin esa keyboard. E'tibor qiling, mana shu holatda kontakt turda to'g'ri. Endi qolgan ma'lumotlarni to'g'rilab resize'ni keyboard qilamiz va bir marta ishlash uchun esa one time keyboard ham turib ya'ni chiqadi. O'shundan bitta bosgandan keyin yo'qolib ketadi, pastga tushib ketadi, turib turmaydi. Qoqqan qozoqda turmaydi. Keyinchi return qilamiz. Bo'ldi, tugat. Ya'ni mana shu holatda qildik.
userning id'sini hali ishlatmadik deyishingiz mumkin. O'zi asli ishlatishimiz kerak edi. Startda ishlatishimiz kerak edi. Demak ishlatmadik. Demak bitta ishimiz qolib ketgan. Const aytamiz. Const emas. Shunchaki const yozishimiz shart emas, chunki bitta user yozgan. Userning id'siga va userning id'sini bergin va new user qilmaydi. Bu narsa kerak emas. Biz bitta obyekt ochamiz edi. Aytamiz shu nima deymiz? Userning id'si biz kichkina yozganmiz. Teng bo'lsin userning id'siga. Okay, keyinchi userning name va unga null berib qo'ysangiz ham bo'ladi yoki pusto qilib qo'ysangiz. Meningcha null yaxshiroq. Null berib bo'lmaydi, o'shaning uchun null yaxshiroq. Xo'p, bo'ldi. O'zi mana shu narsani ham qilib oldik. Bitta bo'ldi, bitta maqomat. Button message save hamma joyda tekshiryapmiz. 2 martalab replylarni oldik. Endi ishda boshlasak bo'ladi. Return. Endi sizlarga yana bitta usul ko'rsatishim kerak va bu usul sizlarga foydaliroq bo'ladi. Qani ketdik. If agar kontakt jo'natgandan keyin boshlaymiz. Nima deymiz? mcg ichidagi kontakt bo'lsa, jo'natganda kontakt mavjud bo'lsa, unga user ichidagi id'ni phone numberga teng qilib qo'ygan numberda deyapti. Lekin undan oldin biz name'ni ham tenglashtirmadik-ku. O'sha tarafi ham bor. Chunki biz o'zi misol uchun name tenglashtirib olishimiz ham kerak edi. Mana shu yerda yo'q, tenglashtirib userni tenglashtirib qarichilar endi to'g'ri tushunasizlar, esdan chiqib qolibdi. Phone numberni tenglashtirdik, mana save qildik, ma'lumotingiz saqlandi deyapti. Bu savni высший tejishlatib yubordi. Oho deymiz. Bu bizga ozchi kerak emas. Ya'ni kontaktini oldi. Undan keyin bot.on send on bot nuqta bo'ldi o'zi. Bo'ldi. Kontaktni olgandan keyin yozsa bo'ladi. Bot nuqta on send message on send message bot on kerak emas. Bot on send message va bergan chatni aytdi, telefon raqamingiz qabul qilindi, ma'lumotingiz saqlanmoqda. Demak, telefon raqamingiz qabul qilindi dedik, o'sha bo'ldi. O'sha buni shuni jo'natgandan keyin esa biz bitta ish qilib qo'yishimiz kerak, ya'ni mijozga ishlatib bo'lmaydigan narsani ko'rsatib, ya'ni reply'ni aytib qo'yishimiz kerak. Qabul qilindi dedi. O'sha qabul qilindi, telefon raqamingiz qabul qilindidan keyin yoki boshqacha qilsak ham bo'ladi. Kelib sal o'zgartiramiz. Shu joyini ma'lumotlarni tasdiqlang. Tasdiqlash desak, tasdiqlash deb turib biz aytamiz ism. Albatta bunday qilib, qator tushirishanda ism 2 nuqta yozishingiz mumkin. Mana bu plus holatda yozsangiz bo'ladi-da, mana qilib. Endi bu ham bitta usulda endi. Tak. Mana shu yerda bitta qilamiz. Mana e'tibor beringlar, nima bo'ldi? Ma'lumotlar tasdiqlan, ism, undan keyin telefon raqami, reply markup tasdiqlash, undan keyin tasdiqlashdan keyin tasdiqlamasa ham bo'lishi kerak bo'ladi. Tasdiqlashda jo'natib yuboryapmiz, resize yo'q. Telefon raqamingiz deyapmiz, o'sha bo'ldi. Ma'lumotlarni ko'rsatyapmiz o'ziga. Nimadir menga aytuvdi, reply markup mana bular kerak emasda. Bularni o'rniga bizni o'chirib olishimiz ham mumkin. Keling, tasdiqlashdan so'ramaylik. Ma'lumotlaringizni tasdiqlang yoki telefon raqamingiz qabul qilindi desa, shu tabiiy ko'nglim nimagadir to'g'risi sal anaqa bo'lyapti.
telefon raqamingiz qabul qilindi. Ma'lumotlaringizni saqlash uchun save buyrug'ini bosing. Yo'q. Telefoningiz qabul qilindi deb bosib qo'yamiz, bo'ldi. Yo'q, shart emas. Undan keyin reply markupga sal remove ga o'tib boramiz. Endi telefonni qaytadan jo'natib olmaslik uchun. Mana shu endi sal объясненroq bo'ldi. Chunki ikki martalab jo'natib borsa, bu bizga problema olib keladi. Qayta anaqa qilib olmaydi-yu, to'g'rimi? Yana bot.send message va chat ID. Undan keyin ma'lumot chatning ID'si. Undan keyin esa sizning ma'lumotlaringizni tasdiqlashingiz kerak desak bo'ladi. Endi ma'lumotlar saqlanishi uchun ruxsat bering deymizda. Sizning ma'lumotlaringiz deb turib ikki nuqta qo'yamizda. Ism shu holatda userning ID'si, telefon raqami. Endi mana shuni bersak bo'laveradi. Tak. Shu bo'laveradimi? Hozircha ha. Bo'ladi. Telefon raqamingiz boshqa aytagdali alt bilan alt bilan zini bosib turib sirada alt bo'ladi. Bundoq qilib qo'ysak bo'ladi. Mana. Xo'p. Ya'ni ma'lumotlarni tasdiqlaydi va undan keyin virgul qo'yamizda pastdan yozamiz. Yubiley house ochib reply markup, ruxsat berish, rad etish, callback tartibda. Mana shu holatda olsak bo'ladi. Lekin biz save deymizda pastga chiziqcha mana bu holatda yozishimiz kerak. Mana bu holat bor, qiyshiq qavusda dedim. Save pastga chiziqcha userning ID'si bo'lsin. Hopa, mana. Cancel ham xuddi shu qilsangiz bo'laradi. Qo'shimcha qilib user ID deb ikki xil usulda ko'rsatib qo'ydim. Xohlaganingizdan foydalaning. Deymanu o'zim xohlamayman-da, bir xil yozish salchiroqroq chiqadi. Delete pastga chiziqcha. Yana shunday yozyapman. Qarichilik qursin. Mana bu holatda bo'lsa, bo'pti mana. Cancelga ketdi. Mana ikkita narsa qilib oldik. Bo'ldi. Endi asosiy muammo nimada desanglar, mana shu yerda bizga bitta returnni ham yozib qo'yishimiz kerak. Ya'ni mana shu bottimda yopgandan keyin return ifdan keyin mana ifdan keyin bitta return qoldiramiz. Ya'ni ma'lumotlar shu yergachaligini bildirish maqsadida bo'ldi. Undan keyin callback query'larga o'tsa bo'laradi. Ma'lumotlarni saqlash yoki rad etish uchun yozamiz. Bot.callback query mcg qilib qo'yibmiz. Keyin shuni biz query deylik. Query o'zimiz ham sal tushunarli message bo'lib, menga message aylanib qolmasin deyman-da. Hop, const chat ID query chat ID, undan keyin userning ID'si, data olamiz. If agar kelayotgan data to'xtaylar, shu yerda bitta ishni olib ketamiz. If agar userning ID'si mavjud bo'lmasa, return qilib yuborgan desangiz ham bo'ladi, yo bo'lmasa biz o'rganganmiz u. Bitta usul o'rgandik-ku yaqinda, to'g'rimi? Ya'ni answer jo'natishchi. Bot answer callback query deymizda. Queryning ID'si undan keyin esa iltimos ismingizni kiriting deyishingiz mumkin yoki iltimos yoki aytishingiz mumkin ma'lumot topilmadi. Ma'lumotingiz topilmadi deb qo'ysangiz ham bo'laveradi va qo'shimchasiga buni qanday yozishni bilardinglar menimcha. Mana bu holatda qilib text iltimos ismingizni kiriting deb qo'ydim. Iltimos start buyrug'ini bering deb qo'yamiz misol uchun.
ya'ni iltimos start buyrug'ini bering, ma'lumotingiz topilmaganligi uchun ma'lumot topilmadi. Shu sababli amalni bajarib bo'lmadi deb turamiz. Misol uchun start buyrug'ini bersa ketaveradi yana. Undan keyin esa aytishimiz mumkin, shu alert qismida chiqarsin, chiroyli chiqadi. Bo'ldi. Endi nima qilamiz? Endi ishni boshlashgan bo'laveradi biza. If data ichidagicha user data bo'lsa ishlaydi va ifdan keyin doim o'zida return bo'lishi shart, esdan chiqib qolmasin. Shu sababdan bo'lsa kodinglar problemsdan bosh chiqmay turaveradi bo'lmasa. Endi biza try va catchdan foydalanamiz. Ya'ni qanaqadir xatolik kelib qolishi mumkin. Catch error, cancel error deb qo'ysangiz ham bo'ladi. Ya'ni cancel deb ko'rib olasiz. Ya'ni qayerda kelayotganini bilish uchun logda emas, error deb yozing, error deb yozing va mana bu yerga qo'shimcha sifatni yozib qo'ying. Ya'ni saqlashdagi muammo. O'zingiz tushunasiz o'shanda, ya'ni qayerda muammo bo'layotganini aniq bilib olasiz. Va mana shu yerdan boshlaymiz. Hop, chekib qo'ydik deydi. Ana, qani ketdik. Const aytamiz, new user, yangi user keladi va u new userga bog'lanadi va unga esa userning ichidagi ID va userning ichidagi name va userning ichidagi phone numberlarni jo'natadi. To'g'ri. Okey, yaxshi. Qabul qilamiz va xuddi shu holatdagi saqlanib qilamiz. Endi ma'lumotlaring saqlanadigan messenj jo'natishdan oldin esa biza saqlanish shundan keyin emas, shunday qilaylik, saqlanishdan oldinmi keyin o'chirib qo'yamiz. Ya'ni ma'lumot keldi, hamma yoq saqlanib, undan keyin o'chirib olamiz. Va endi ma'lumotni muammoni bilib oldikda, unga mijozga ham aytishimiz kerak, bot sent message ma'lumot saqlanmadi, iltimos qaytadan urinib ko'ring degan SMS ham jo'natib olamiz. Sababi nimaga? Xatolik kelib qoladigan bo'lsa, shu holatda o'zida mijoz ham biladi, siz ham bilasiz. Ya'ni o'zingiz ko'rib olishingiz ham mumkin bo'ladi mabodo. Apaka proyekt tugagandan keyin konsollarda komment qilib qo'ying xohlasangiz, keyin yana bir qandaydir problems chiqib qolish ehtimoli bor, bilmaymiz biz ham. Else if data cancel bo'lsa, ya'ni mana bu cancel deyilgan, o'shanga qaranglar mana. Mana cancel bo'lsa nima qilsin? O'shani aytyapmiz. Ma'lumotingiz saqlanmadi va delete to date qilib tashlaysiz. Bo'ldi va shu holat sizni qutqaradi. Bo'ldi. Bosganda o'zi o'chirib oladi. Aytganda mana delete oldinga chiqarib qo'ymanglar. Keyin tursin doim. Tushundinglar-a? Shu holatda bo'ldi. Bo'ldi, shu proyektimiz yakunlandi. Xudo xolasa hech qanaqa bir kamchilik topolmaymiz o'zimiz ham. Bitirishsin. Niyatdamiz deydi. Xatolik chiqsa qiyin bo'lib ketadi. Run dev. Tayyor. Biza buni o'chirib tashlaymiz. Doimgidek historiyasini tozalab qaytadan boshlaymiz. Bismillah. Ismingizni kiriting. Izzatbek. Telefon raqamingizni kiriting. Tasdiqlaysan. Xo'p, ma'lumotga ruxsat berish va ma'lumotingiz saqlandi. Bazaga o'tamiz. Userni bosib, views foldersda bossak, bizga mana bitta user o'tdi. Bo'ldi mana. Sizlar bilan bitta kichkina bir registration qilib oldik. Qaytadan o'tib turamiz, yana boshdan sizlarga ismingizga, misol uchun Alisher. Telefon raqamingiz o'sha, endi boshqa nomer kirgizolmayman. Hop, ruxsat berish, hatto mana ma'lumotingiz saqlandi. Bazaga o'tib, bizda bitta yangilasak, mana ikkinchi Alisher ham ro'yxatdan o'tdi. Nechta odam bo'lsa, shu yerga ro'yxat qilib ketishingiz mumkin. Full ko'rib keta olasizlar. Hatto keyinchalik misol uchun qo'shishimiz mumkin, ya'ni bir marta ro'yxatdan o'tgan odam ikkinchi marta o'ta olmasligi uchun. E'tibor bersangiz, bizga buni bilib olish uchun juda ko'p joylar bor, ya'ni mana bu ID orqali juda ham oson ushlab olsangiz bo'ladi. Buni bo'lsa keyingi proyektlarimizni davom ettiramiz. Aytganimdek, izoh yozib qoldiringlar va o'shanga qarab turib proyektga yana nimalar bo'yatishimiz kerak bo'lsa, hammasini qilib ketamiz.
Gaplashamiz, sog' salomat bo'linglar.